Assalomu alaykum, Yosharish kanali a'zolarim, aziz YouTube do'stlarim. Sizlar uchun yana bugun eng oson bo'lgan ko'z atrofi ajinlariga qarshi niqob o'rgatimi. U ko'zimiz atrofini juda ham kuchli namlantiradi, juda ham kuchli tortadi va yoshartiradi. Tushayotgan ajinlaringizni ketishini oldini oladi. Tushayotgan ajinlarni ketni tushishiga yo'l qo'ymaydi. Undan tashqari ajinlaringiz bo'lsa, ularni yoyilishiga va taranglashishiga xizmat qila oladi. Buning uchun bizga uyda bor narsalardan tayyorlaymiz. Juda ham oson. Marhamat, tayyorlab ko'ring. Lekin rosa ham zo'r ekan, men o'zim ham tayyorladim. Ko'zim atrofi ancha yaxshi tortilib qoldi. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Tez va oson natija ko'rasiz. Buning uchun bizga bodring kerak bo'ladi. Xos bodring hamma joyda topiladi. Mana bitta bodring va kraxmal kerak bo'ladi. Kraxmal ham oziq-ovqat do'konlaridan so'rasangiz bo'ladi. Bunaqa qimmat emas, ikkalasi ham arzon. Juda ham oddiy narsalar va natijasi, effekti zo'r bo'ladigan niqob o'rgataman. Buning uchun bitta bodringni qirg'ichdan chiqarib olasiz. Men o'sha sizlarni vaqtlay olmaslik uchun qirg'ichdan chiqarib qo'yaman. Qirg'ichdan chiqarib, suvini ovolamiz faqat uni. Mana suvini ovoganman. Suvni marlidan suzib olasiz yoki suzgichlardan suzib olasiz. Mana bitta bodring, kichkinaroq bodringni suvini hozir olganman. Kichkina bodring suv, bitta bodring suv mana shuncha bo'ladi. Agar siz aniq miqdorni bilmoqchi bo'lsangiz, katta osh qoshiqda o'zimiz ovqat yeydigan katta osh qoshig'i bilan bitta osh qoshiq bodring suvi, bodring sharbatini solasiz. Undan keyin kichkina choy qoshig'imizda bir choy qoshiq kraxmal solamiz. Shu bilan niqobimiz tayyor. Boshladik. Kraxmalni har qanaqasi bo'laveradi. Hozir bu mandagi kartofilni, ya'ni kartoshkali kraxmal ekan. Kukuruzni kraxmal bo'lsa ham bo'ladi. Makka jo'xorli kukuruzni kraxmaldan to'g'ri keladi, bu ham to'g'ri keladi. Kraxmallar yuzimizga doimo botoks effektini bera oladi. Yuzi va anaqa ko'z atroflarini taranglashtiriladi. Taranglashtirib, tortib beradi. Bu niqobdan qanday foydalanasiz? Qaysi kunlarda? Haftada bir haftada 3 marta foydalanishingiz mumkin, har 2 kunda foydalanishingiz mumkin. Mana niqobimiz tayyor bo'ldi. Juda ham chiroyli, rangi ajoyib. Demak, niqobdan har haftada 3 marta foydalaniladi. Faqat kechasi foydalanishingizni tavsiya qilaman, chunki kechasi foydalansangiz, ertalabgacha ko'z atrofi yaxshi namlanib, tortilib, juda ham ajoyib chiroyli bo'lib turasiz. Buni biz qanday qo'yamiz? Ko'zimiz atrofiga. Ko'zimiz atrofiga men bunaqa vatni disklardan foydalanamiz. Vatni disklarni men shundoq qilib ko'zimiz atrofiga mo'ljallab kesib olamiz. Mana men kesib qo'yibman. Mana kesilgan vatni disklar. Buni shimdirib olamiz. Mana ikkalasini ham yaxshi shimdirib olib. Undan keyin ko'z atrofimizga 20 minutga qo'yib qo'yamiz. Bizni tayyorlagan masalligimiz, ya'ni niqobimiz ozgina ortib qoldi. Buni yana shimdirib olib qo'yishingiz mumkin, agar ko'z atrofingiz qurib qolsa. Hozir qo'yaman. Ay, oyna pastga tushib ketdi. Mana mana shu holatda 20 minutga turasiz. Xohlasangiz ko'zingizni yumib yotishingiz ham mumkin. Ko'zingiz atrofidagi qoralarni, undan keyin shishlarni ham yo'qotadi bu. Bundan kamida 10 ta kurs lecheniyasini olishingiz kerak, yana 10 marta foydalanishingiz kerak, har 2 kunda bitta. 20 minutdan keyin sizga natijasini ko'rsatib qo'yib bo'ldi. Endi buni olib tashlab, yuzimizni oddiy xona haroratidagi suv bilan yuvib tashlaymiz. Juda yaxshi, ko'z atrofim ancha taranglashdi, namlandi, tortishdi va oqaradi, oqartirib ham beradi, chunki buni tarkibida bilasizlar, anaqa bor. Bodring bor, bodring kuchli oqartiruvchi. Yuzlarimni yuvishda oddiy salfetkadan foydalanaman, Abnorazibiy mana bunaqa salfetkalardan. Xohlasangiz siz ham foydalanishingiz mumkin yoki quruq suvda qo'lda yuvsa ham bo'ladi.
o'zimga oson bo'lishi uchun mana shunaqa salfetkalardan foydalanaman. Ko'z atrofingiz va yuzingiz tozalangan bo'lishi kerak niqob surishdan oldin. Men hozir yuzimda makiyaj yo'q, ko'z atrofimda ham yo'q. Hech narsa surilmagan, shuning uchun hozir bu niqobni surdik. Bo'ldi, juda ham yaxshi natija. Ko'zim atrofi taranglashdi, oqardi, tiniqlashdi. Eng muhimi tortib berdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, har doim foydalanishingiz mumkin. Har 2 kunda bir marta foydalanasiz. Va niqobdan keyin ko'z atrofi uchun mo'ljallangan va crook glass, ya'ni ko'z atrofi uchun mo'ljallangan pigmentatsiyani oziqlantiruvchi kremlar yoki namlantiruvchi yoki ajinga qarshi kremlardan foydalanishingiz mumkin. Maskalarda ham yuzimizga maska qilganimizda o'sha kremlardan foydalanishimiz mumkin. Har bir yuz terisi o'z yuz teringizga mos bo'lgan kremlardan albatta foydalaning. Juda ko'p savol-javoblar bo'lyapti. Qanaqa kremlardan foydalansam bo'ladi? Men sizga aniq ayta olmayman, chunki sizning yuz teringizni men bilmayman, o'shaning uchun aniq tavsiya bera olmayman. O'z yuz teringizdan kelib chiqqan holda hammaning yuz terisi har xil. Yuz terilarimiz quruq, yog'li, aralash, o'rta va chuvsivitelni, ya'ni ta'sirchan, allergichni yuzlarga bo'linadi. O'shaning uchun hamma yuz terisi uchun maxsus kremlar bor, o'sha kremlardan foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari har bir yuz terisiga nima kerakligini bilib, keyin foydalanishimiz kerak kremlardan. Masalan, kimdir yuzi normal temperatura normal bo'lishi mumkin, ya'ni unga namlantiruvchi kerak emasdir, faqat oziqlantiruvchi kerakdir. Unda oziqlantiruvchi pigmentatsiyali kremlardan foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari kimgadir namlantirish kerakdir, kimdir yuz terisi qurib ketayotgandir. Unda namlantiruvchi, ya'ni uvlajnayishi kremlardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Hamma yuz terisi uchun, ko'z atrofi uchun ham kremlar bor. Ulardan bemalol o'qib, ko'rib, keyin foydalanishingiz kerak bo'ladi. Ko'z atrofi ham xuddi shunaqa, otmarshin, ya'ni ajinga qarshi kremlar bor. Faqat prosta namlantiruvchi kremlar bor, ya'ni pigmentatsiyani oziqlantiruvchi kremlar bor ko'z atrofi uchun ham. O'zingizga moslarini olib, ko'zingiz atrofida hozir qanaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, o'sha muammoga qarshi kremlarni tanlab foydalanishingizni tavsiya qilaman. Bizani videolarimizni yana kuzatishda davom eting. Men o'zim sizga yana ham oson bo'lgan va sizga foydasi tegadigan videolar tayyorlashga harakat qilaman. Hammangizga go'zallik, sog'lik, tinchlik ulashishda davom etamiz. Sog' salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.